Qarang, bizda keldi sotuvda Captiva 4, rankasi qop-qora. Narxi arzonroqga, propan gazi bor xizmatni qildirib bo'ladigandan kelsa, olamiz deydigan aka-uka, opa-singillar. Mashina 7 kishilik 3 qator sidenya. Rankasi zo'r, qora, tiniq turibdi. Yili 2017, orqalarda tanidovka, tepada shoh luki bor. Mana ikkinchi qator holati, polilar taqilgan, zavodskoy diskalar, saka, balonlar zo'r holatda xudo xolasa bahorgacha xizmatni qiladi. Qarang, mana shu bitta aybchasi alishtirib olasiz ruchkani o'zingiz, lekin boshqa hech qanaqa xarajat aybi yo'q. Konditsionerlargacha ishlaydi. Avtomat, lyuklari ishlaydi. Motor, korobka xaroyida xarajati yo'q deyapti. Egaladi. Mendan maslahatni biri, ko'ring, tekshirtiring, yo'qsa keyin arzon qilib oling. 14100 dollar. Kelishiladigan joyi bor. Mabodoga 213 ming kilometr yurgan, mana bu salon hollatdi. Ha bitta ikkita bor qirilgan silgan joyi. Lekin Captiva 4 17-18 ming dollar emas, 14100 dollar. Kelishib arzon qilib oling, xizmatni qildirasiz. Shaharlarga gazni bosib, vidni berasiz.